Assalomu alaykum hammaga. Hop, o'sha aytganimdek haftada bir marta kommentariyalarga javob berib o'taman. Qani ketdik, hozir kommentariyalarni bitta-bitta o'qib, javob berib o'tib ketamiz. Kim? Shohruh Namozov, Minorga reaksiya qiling. Minorga reaksiya mana hozirgina qo'ydim. No, gideta bu video chiqsa qancha bo'lishi mumkin? Bir soatlardan keyin chiqadi. Bir soat oldin qo'ydim. Qora dunyo jamiyati. Timur. Menga reaksiya qiling aka. Ikkita rekord bor, chunki ikkalasi ham bir rekord. Ha. Qora dunyo jamiyati, menga reaksiya qiling, iltimos. Kanalimda ikkita repimga. Chunki kanalimda ikkita repimga ekan, uzrasizlar, yaxshi o'qiyolmadim. Ikkalasi ham 1 minutdan. Soxta degan repim bilan sotqin. Kutaman. Albatta qilaman. Ko'raman, qilaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Qora dunyo jamiyati, rahmat sizga. Boshidan boshlab poddashga qilib kelyapsiz, shtobi doim kommentariyada like'da aktivsiz, joni sog' bo'lsin. Ahmad Yorqunov. Hop. Aslida haqiqiy ijod Jam Family qilyapti. Yangi qo'shiqlari bilan aktiv ijodkorlar. Men ham shu fikrga qo'shilaman, chunki paka nomi chiqqan misol deylik, reperlardan yangilik hali ko'rganim yo'q. Nu, oxirgi paytda bunday olib qaraganda. Gapingiz to'g'ri. Hozircha. Balkim yangilik chiqib qolar, balki hozir chiqqandir. Bobur Rahimov. Reaksiyaga gap yo'q, zo'r. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Shohruh Namozov yana Minordan bo'lsin, brat. Aytdim, 2 kun oldin ekan. Qora dunyo jamiyati, rahmat bratan, addushi, joni sog' bo'lsin. Xo'p, Metavra. Biz vodka versiyasini ko'ribsiz-da, brat, sotib olish. Vodka Skype edi. Ha, biz vodka yo'q. Endi nima qilamiz? Katsvani to'g'irlash kerak-ku. Nu, harakat qilyapman endi iloji boricha. Nu, mandagi kompyuter ham, nima, kamera ham, endi bakka mikrofonim sal jonliroq. Bu ham o'lik anaroq. Metavra, o'ka katta rahmat birodan, joni sog' bo'lsin. Bobur Rahimov. O'zsiz sezilarli darajada o'zgaribdi. To'g'ri. Shtob sezilarli darajada o'zgaribdi, katsva deyapti, rahmat. Xo'p, yana Metavra, qora dunyo jamiyatida kayfarikka reaksiya qiling. Chekdim, unutdim degan repiga qildim uni, aytganingizdek. Xo'p, Metavra, Uzmir Maleficenta orqa fonga. To'g'ri, Maleficentani orqa fonga qo'yganman. Nu, shtob mana bu gapirib turganimda ba'zi bir ovozlar balkim qo'shilib qolar. Ana shuni hisobiga fon bilan yopishga harakat qilyapman. Xo'p, kimdir shu. Doston Jamon. Ha, Mars 13 Minorga reaksiya qilgan, ko'raylik. Bo'ldi, Mars. Nishami Marsan. 314, lekin negir bolani aytyapsiz adashmasam. O'sha videogami, to'g'ri. Bo'ldi, xato xolisa uni ham qilamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Kim? Abdulla 7009. Oka. Reaksiya zo'r, keyin no battle track. Minor, nima? Minorga qaratilgan, keyin Jam Family'ga o'tib olingan dislarga opshi track qilingan deyilyapti. Bunisiga to'g'risini aytsam, mana qo'shilaman. Bu siz no battle, ha. Men kreativda uncha bilmagan paytim ekan bu. Nu, yaxshi o'sha paytda tanimagan paytim ekan. Xo'p. Bek 1.
Haqiqatan disteman. Minorki yordi liboyni, minor yoradi liboyni dista. Nu to'g'risini aytayman, men bilmayman. Chunki zo'rdan zo'ri chiqadi, balkim zo'r kattistvoda i ali nima deydi, she'rlarini ham zo'r terib yorvoradigan darajada qilishi ham mumkin kimdir. Chunki yosh avlod chiqyapti, chiqyapti. Mana zo'r reperlar chiqyapti. Hop. Aftyoxor bi deb o'qiladi, bo'ldi. Bu yog'igacha biz ag'darishini nima qilibmiz? Nu takishda hozircha asnani kim deyman? Qora dunyo jamiyati. Bobur Rahimov, Gaksikda Shohruh Namozov. Ahmad Yorqunov. Mana shu uchta odam. Borlaringga shukur. Jonlaring sog' bo'lsin. Ko'rishda davom etinglar. Yoqsa like, podpiska, fikrlaring bo'lsa albatta yozib qo'yinglar kommentariyalarga. Man ko'raman, o'qiyman, haftada bir harakat qilaman kitobi. Xudo xohlasa yakshanba kunlari kitobi vaqtim ko'proq bo'ladi. Ana o'shanda balkim kommentariyani har yakshanbaga ko'chirishim mumkin. Nu jonlaringiz sog' bo'lsa hammalaringga rahmat.